yer qishloq hayotining negizi. Asosiy daromadi qishloq xo'jaligiga bog'liq bo'lgan xalqimiz uchun tizimdagi har bir yangilik muhim, har bir o'zgarish ahamiyatli. Xususan joylarda klaster tizimining joriy etilishi dehqon va fermer xo'jaliklari uchun ayni muddao bo'ldi. Endilikda qishloq xo'jalik ishlarini yuritishda fermerlar avvalgidek turli tashkilotlarga qatnab, o'g'it, texnika vositalari, ehtiyot qismlar uchun tashvish chekmaydi. Yetishtirgan hosili uchun munosabatlarda tayyorlov korxonalari bilan muammolarga duch kelmaydi. Buni Qiziriq tumanidagi Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasi klaster faoliyati misolida ko'rishimiz mumkin. Bu yer o'zi oldin fermerlik davrida novob qo'ydi, ishdan chiqib shur bosgan joy edi. Buni 2 yildan beri texnikalar ishlatib, ancha mol ko'rib turibsiz, dala yaxshi. Puta bo'lib, mana sho'rlangan yer ko'p edi. Shunga keyin biz bunga qaytadan erkan tursa qilib ishlov berdi. Keyin hosildorlikni oshirish maqsadida bu sho'rni yo'qotish uchun kattalar bilan o'zimiz ham qatnashib, shu yerdan zivir olish taklifini berdik. Bu taklifdan keyin mana g'allani ektik, mana unib chiqdi. Sho'r joyi ancha yo'qoldi, sho'rni. Sho'r joyiga uji oz qolmadi uji. Haqiqatan ham klaster imkoniyatidan foydalanib, Chorshanba Nurmatov o'ziga biriktirilgan hududda bugungi kunda har bir qarich yerdan unumli hamda samarali foydalanishga intilmoqda. Buni ta'kidlayotganimizning sababi shundaki, hududda bir paytlar qarovsizlikdan yerning hosildorligi kamayib ketgan edi. Bunday noxush holatlarning oldini olish, yer unumdorligini oshirish maqsadida klaster tomonidan avvalo ekin maydonlari o'rtasidan yangi zovurlar qazilib, sho'r suvlar qochirildi. Bizning mana shu turgan joyimiz Paxtakor hududiga qarashli yerlar bo'lib, Paxtakor hududining umumiy yer maydoni 1487 gektarni tashkil etadi. Hozirgi paytda mana shu 1487 gektardan 160 gektardan atrofida o'ta kuchli sho'rlangan yer hisoblanyapti. Shuni hisobga olgan holda kuchli sho'rlangan yerlarni oralardan ochiq kollektorlarni qozib, ularni yer osti suvlarini qochirish yo'li bilan yerlarni meliorativ holatini yaxshilash chora-tadbirlarini belgilab olganmiz va mana bugun hozir ko'rib turibmizki, mana shu dalamizda 22 gektarlik kontur 8 gektarida o'tgan yillar davomida umuman hosil bo'lmagan o'simlik o'smagan, paxta ham, g'alla ham rivojlanmagan holda sho'rlab ketgan. Shuni hozirgi holatda zavur qazilgandan keyin to'liq maydon hosil olishga erishildi. Shunday maydonlardan hozir Paxtakor hududining o'zida 4 ta kontrimizda bo'lib, shuning 3-ovida zavurlar qazilib, ishlar bajarilib, ekinlar ekildi. G'alla hozirgi kunda yaxshi unib rivojlanmoqda. Ochiq kollektorlar zavurlar, ya'ni zavurlar qozilgandan keyin yer osti suvlari balandga ko'tarilish natijasida yerning sho'rlanishiga sabab bo'ladi. Shu tufayli ochiq zavurlar qozilib, bu yer osti suvlari qochirishga erishildi. Bu yer osti suvlari, ya'ni yerning o'pkasi suvga to'ldi degani bu. Yer osti suvi ko'tarilgandan keyin g'alla ekasmi, paxta ekasmi hech qanaqa hosil olish iloji bo'lmaydi. Ya'ni ko'chatlar kam bo'ladi. Shuning uchun bu zavur suvlardan foydalanish qiyin, ya'ni bu sho'rlanish mineralizatsiya darajasi kuchli bo'ladi. Shuning uchun bu suvdan foydalanish imkoniyati yo'q. Faqat olib chiqib ketuvchi zavurlar orqali bu suvlar chiqarib yuboriladi. Qiziriqning Paxtakor mahallasi hududida 100 gektar yer maydoniga ana shunday tarzda ishlov berilganligi tufayli ekin maydonlarining meliorativ holati tubdan yaxshilandi va natijada bu yilgi hosildorlik o'tgan yilgidan 2 barobarga oshdi. Ayni paytda esa xuddi shunday ekin maydonlariga ishlov berish boshqa hududlarda ham davom ettirilmoqda. Mana shu biz turgan kontur 494-chi kontur bo'lib, bu 26 gektardan iborat. O'tgan yili bu konturga biz paxta ekdik, lekin bu konturni ahvolini ko'rib turibmiz. Mana begona o'tlar 2.5-2 metrdan ziyod o'sib, mana shunday holatga kelgan. Sababi mana shu fermerlardan olgan vaqtimizga bu yerlarni o'sha yopiq drenajlari ishlamasligi oqibatida
suvlarını, yer ostu suvlarını yukarıya kötarış akmatıda yerin strukturası buzulup bana şimdi ahvalga gelgen. Biz ötken yıl bana şu 26 hektarga dehkonçılık kılgen buysak şundan 13 hektarga paxta unup çıktı. Bana hazır körüp turupsula olup gelingen texnikalarımız bilen bana şu yerlerinin strukturasını yakşılaş ve onu aborotka koşuş maksadı da bir gün ötlerini bana olup işçilerimiz ve de texnikalarımız bilen birgelikde kelgüsü yılda bana şunu aborotka koşuş maksadı da bana şu yerde körüp turganların gizlik 500 metreden orta rol joyga biz açık bana zabır kozdik. Maksat bana şu yukarıda götürülgen sizot sularını işte asosu zabırga çıkarıp yorup yerini strukturasını yakışlaştıran ibaret. Bana bir de oldum bölgen işte yapık drenajlarımız işlemasligi ularını işte kaladuslarını yukarı kısımlarını fermerler tamamından olup getirilgenliği akbatı da neticede işte yer ostaki turbalarga sular kalıp bana yerini ahvalı şundayı bölgen. Bana klaster kelgenden ki gün 7'te Vol var usumlu ekskavatörler geldi. Bana yerlerini, zabırlarını kozuş. Öşe oldun ki kümülgen zabırlarını tozalaş, basit o sularını çıkarıp taşlaş maksadı da agroteknik tadbirler amalga oşurulup borulmakta. Bana bu yerimizden biz kelgüsü ilde nasıl buysa işlep şöğrünü yok etkenimizden ki gün bana biz hazır planlaştırayımız ekşike bunu yukarı hosul albatta olamız. Amalga oşirilgan tashkili işler yukarıda ta'kidlaganimizdek besamar ketmadi. Bu yıl paxtadan mol hosul olinib, ko'p yillardan buyon bajarilmay kelinayotgan reja oshig'i bilan uddalandi. Shu klasterda pudratchiman. O'tgan yıl paxta hisobiga birinchi 40 sentrdan paxta berib, daromadning hisobiga bitta avtomashina oldim. Damas. Mening ukam 40 sentrdan paxta berib, Amir Brijab bitta jentra oldi. Almaxon degan Eshon bova yana bitta jentra oldi. Ondan keyin Saman Bo'ri bitta jentra oldi. Men o'ylaymanki, bir yilning o'zida bilindi klasterning texnikalarining ishlashi, klasterga mehnatni evozlashi, paxtachilikni joyiga qo'yishi biz bir yilda ko'rdik. G'allachilik bo'yicha mening sheriklarim Galladan 138 milyon oldu ukam. Galla daromadidan. 148 milyon oldu Saman Bo'riyev degan pudratchi. Bu nimaning hisobiga? Ilgari faqat qarzda turgan. Hamma biladi. Biz oqni oqqa, qorani qora aytishimiz kerak. Birontta pulish bilan chiqmagan g'allachilikda bu rayon. 600 ta fermer bor edi. Men o'zim fermer edim. 80 gektar yerim. Şunun için ben oylayman ki klasterdaki texnikalar galla yıkadığın silke 3'te sıxottu bacaradı. Ham yıkadı, ham agat bacadı. 300'dan aşık ımtızı 80. Kim haydi yaptı? Kızırık'tın yigitleri haydi yaptı. Klaster nasip olsa kızırık'a efek beradı. Hoklayımız mı biz, hoklamayımız mı? O topar bir yaptı. Uruqta barıp beri yaptı. Hey, men oğuttu Jarkırvan'dan, üç kızıldan, yek gün halak olup, üçüncü gün alıp geliyordum. Bana kolaylık. Biz bana 2021 yılda faaliyet başlayan buysak, şu yerde bugün künge kadar 15 milyon dolarlık investisiya kiritilgan. 15 milyon. Bir texnikanın özüge 1,8 milyar sum texnika kiritilgan. Bizde bugün kunda 574 ta oila pudratga 574 ta papka ochilgan, kartochka ochilgan. O'sha yerda har bir buxgalteriyadan chiqim bo'lgan moddiy resurslar, to'langan ish haqi naradlar asosida to'langan o'sha yerda uchirda yuritiladi. Oyning oxirida, yilning oxirida, o'sha mavsum oxirida har bir pudratchi kelib o'zini g'alvarini ko'taradi. Qani men bu yil shuncha 10 gektar yerga ishladim, qani qancha daromad qildim, qancha xarajat qilibman degan narsani ko'radi. Mana o'tgan yil biz 2 milliard 200 ming so'm paxtadan qo'shimcha daromad bonus to'ladik. Bu yil g'alladan 3 milliard 570. Bu nima degani? Bu degani shartnoma bilan, oila pudrat bilan o'sha korxona rahbari o'sa shartnoma tuzgan, shartnoma asosida u rejani bajarsa, moddiy resurslardan iqtisod qilsa foyda bilan chiqsa, shu yerda mol anovlar belgilangan, mukofotlar belgilangan. Ya'ni
iş hakkıdan iqtisod qilingan iş haqqi belgilangan agrotexnika bo'yicha iş haqqi berish kerak. Iş haqqidan iqtisod qildimi? 100% iş haqqi o'ziga qaytarib beriladi. Mana Choramurich o'tgan yil 1 so'm iş haqqi olmasdan o'zi ishladi. Lekin iş haqqini 100% yilning oxirida berdi bu narsani. Bundan tashqari moddiy resurslardan ekonom qiladimi? 70% beriladi. Foydaning foyda qoldimi? Masalan, planni bajarmasam foyda qoldimi? 50% qoldimi? O'sha 50% unga bonus sifatida mukofot beriladi. Bu yilgi kunda mana 102-dan ajrashmasam eng oldim 170 million so'm oldi. Endi 170 millionni kim oladi u yerda? Oila pudrat a'zolari oladi, bir kishi olmaydi u yerda. Oila pudrat a'zosi, masalan, bitta oila pudrat a'zosiga 10 kishi bo'lsa, 10 kishi yil davomida olgan ish haqqiga nisbatan foiz to'lanadi ularga. Ana shu 170 million ana shu 10 kishiga taqsimlanadi. Bizda qishloq xo'jaligida mana necha yildan beri sevaborod almashlab ekish yo'qolgan bu narsani. Bu narsani tashkil qilishimiz kerak. Bu narsani tashkil qilishimiz uchun bizga chorva kompleksini yaratishimiz kerak. Bizga o'zimiz majbur bu narsani qilishimiz kerak. Mana shu yerda masalan amafoslar hozir qimmat bo'lib ketyapti. Masalan, bu yilni o'zida mana 3-2000 gektar yerga organik paxta yetishtirdik. Bu ham biz qishloq xo'jaligini ilmiy yondashish bilan ish olib boryapmiz. Birinchi kelgan ishimizda qilgan ishimiz bizda agrotex karta tuzilmagandi. Biz o'tirib agrotex kartani tuzdik. Mana shu yerda ishlamaydigan, ishdan ketgan, 70-80 yoshga kirgan qariyalar, mehnat faxrilarini chaqirib, bitta-bitta agrotexnikani har bir ish turlarini bu yerni sharoitidan kelib ko'rib tasdiqladik ular bilan. Ular bilan ishlab chiqdik, keyin kengashda uni tasdiqladik. Mana shu jarayon har yili 2021 da ham, 22 da, mana 23 da mana har bir ekin turiga biz tasdiqlab olamiz. Ana shu agrotex karta asosida ishlanadi. Agrotex karta asosida ish bajarilishi kerak. Biz hozir ilmiy yondashyapmiz. Masalan, mana prezidentimiz aytayaptilar-ku, ilmiy yondashinglar deb. Bizni asosiy yerdan yerda mana shu 22400 gektar yerdan unumli foydalanishimiz kerak. Maksimal darajada foydalanishimiz kerak. Chunki yerdan o'zi unumli foydalanmasangiz, yerga qaramasangiz, yerga o'sha agrotexnika tadbirlarini to'liq bajarmasangiz, bu gunohda endi gunoh. Buni qilishimiz kerak. Shu narsani, shu uchun mana shu narsani biz qattiq yo'lga qo'yganmiz. Mana yana yaqinda o'tgan yil o'sha oldingi yil bitta buyruq chiqarganmiz. Har bir agrotexnika tadbirini bajargandan keyin ish haqqi to'lashdan komissiyamiz borib ko'radi. Qani shu ishni sifatli qildimi, qilmadi? Maqsad nima? Maqsad yuqori hosildorlik olish. Bo'ldi, boshqa maqsad yo'q. Ana shu yerda Qiziriq xalqini ana shu boy qilish, ana shu yerda infrastrukturani yaratish. Mana yaqinda bitta shu yerda istirohat bog'i bor ekan, shu yerni olib ana shu yerga ish boshladigan, shu yerda xalqi dam olsin, o'qilsin. Mana teplitsani qurdik. Mana 2024-25 yillarda shveyni fabrika quramiz deb o'tirib, rejalashtirib o'tirib. Bularning hammasi mablag'. Bu narsalarni ba'zilar aytadi, nima uchun qilmading tezlikka? Bu birdaniga bo'ladigan ish emas. Texnika bo'lmasa, yerdan yuqori hosildorlik olib bo'lmaydi. Shuning uchun biz birinchi mablag'ni texnikaga sarfladik. Albatta, har bir agrotexnik tadbir mutaxassislarning bevosita ko'rsatmalari asosida yo'lga qo'yilmoqda. Bu boradagi tajribalarni ommalashtirish maqsadida klaster tomonidan seminar o'tkazildi. Unda viloyat hokimining qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosari ham qatnashib, bugungi kunda qishloq xo'jaligi xodimlari oldida turgan dolzarb masalalar to'g'risida fikr bildirdi. Ushbu jarayonda tumanda reja asosida 10190 gektar yer maydoniga ekilgan don maysalariga o'z vaqtida sifatli ishlov berish uchun suv, o'g'it va texnik vositalar taqsimoti bo'yicha kelishib olindi. Shuningdek, ishtirokchilar kelgusi yil paxta yetishtiriladigan maydonlarni urug' ekishga tayyorgarligi darajasi sifatini ko'rikdan o'tkazdilar. Mazkur tadbirlar samarasi qadima erta bahorda hosil pishib, yetilishi bilan ko'zga tashlanadi. Shu bilan birga klaster tomonidan yo'lga qo'yilgan yangilanishlar, bandlik ta'minlanganligi, hududda o'ziga xos infratuzilma shakllantirilganligi bevosita qiziriqliklar turmush tarzida ham o'z aksini topmoqda. We'll be right back.